Mana akalar, 5,5 tonnalik bochkamiz tayyor bo'ldi bugun. Bo'ldi. Краска qilamiz hozir buni. Ichida qorin tashlamaslik uchun bunaqa qor qilib beriladi. Uzgoni bo'ladi tepa pastidan xohlavchilarga ikkita qo'yib beramiz bu yerdan yana bitta. Mana bunaqa rangga urib beramiz. Xohlasa yashil, xohlasa ko'k. Xohlagan rangiga urib beramiz. Kraskasi. Kraskasi bilan 4 million so'm. Bez kraska kelishiladi yana ham. Dastavka xizmatlari Surxondaryo bo'ylab kelishilgan holda dastavka qilib beramiz. Xohlagan razmerda 10 tonna, 15 tonnagacha yo'mkisda yasab beraveramiz. 3 tonna xohlasa 10 tonnalikda, 5 tonnalikda dumaloq variantlarini ham yasab beraveramiz mana bunaqa. Kimga kerak bo'lsa, нержавейкалari bor. Нержавейка yo'mkislar ham yasab beramiz. Nomerlarimiz 97 848 66 06. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Denov tumani Xazarbog' yo'lni bo'yi mana qabristonning yoni. Denovdan kelishda qabristonning yoni.